Assalomu alaykum barchaga. Video yechimlarimizni davom ettiramiz. Demak, navbatdagi video yechimimiz attestatsiyada tushgan savollar. Xo'sh, biz 60-misolgacha tahlil qilgan edik. Ana endi xudo xohlasa 61-misoldan boshlaymiz. Ya'ni 61-misol. Demak, bizda aytyapti 61-misolda OA kesmamiz 4 radius 8 ga va balandlik 2 ga teng bo'lsa, suv hajmini toping deyapti. Demak, mana shu berilgan idishdagi suv hajmini topishimiz kerak. Xo'p, hajm qanday topiladi? Hajm S asos yuzasini balandlikka ko'paytirishimiz kerak. Asos yuzasi qayer? Asos yuzasi mana shu joy, mana shu joy. O'sha demak yuzani topishimiz kerak. Xo'sh, buni qanday topamiz? Qarang. OA kesmamiz 4 ekan, mana bu qismi 4 radius 8. Demak, mana shu joy 8. Demak, mana bu joy 8, bu joy 4 Xo'p, buni o'chirib turamiz. Bu tarafini ham tutashtiraman. Ana endi bu yer 4 bo'ladigan bo'lsa, mana bu qismini x, bu qismi ham x qilib oladigan bo'lsam, o'sha x ni topib olaman. Xo'p. Pifagordan foydalansak, x ning kvadrati teng bo'ladi 64 dan ayirish kerak. Demak, 4 ning kvadratini, ya'ni 32 ni. Bu ham 32 ga teng bo'ladi. Demak, x imizning qiymati 4 Demak, jami, mana bu jami 8 ga teng bo'lar ekan. Bu nimani beradi? Mana bu joy ham 8 bo'lsa, mana bu joy to'rtburchak degani. Sababi 8 bo'lsa, gipotenuza 8 ga teng bo'ladi. Xo'p, bu yer to'rtburchak ekanligini ham bildik. Ana endi mana bu yuzi nima bo'ladi? Bu yuzamiz S yuzamiz. S doira yuzining 4dan 1 qismidan, mana bu sababi 90 gradus bo'lgan 4dan 1 qismi bo'ladi. O'shandan ayirish kerak S uchburchak yuzasini. Xo'p, topamiz. Doira yuzi pi r ning kvadrati taqsim 4 minus uchburchak yuzasi-chi? Katetlari 8 va 8, o'shalarni yarmiga teng bo'lishi kerak. Xo'p, r ning o'rniga ham 8 qo'yadigan bo'lsak 64. Demak, bu 16 pi minus 32 ga teng bo'ladi. Mana, demak, asos yuzasini ham topdik. Endi hajm topamiz. Hajm o'sha s ni balandlikka ko'paytirish kerak. Ya'ni 16 pi minus 32 ni ko'paytirish kerak balandlik 2 ga. Xo'p, demak, men bu ikkalasidan 16 ni chiqarib yuradigan bo'lsam, va uni ham 2 ga ko'paytsak 32 pi minus 2 degan javob kelib chiqar ekan mana. Demak, javobimiz 32 pi minus 2 ga teng. Bu javob bizda A javobda. Davom etamiz. 62-savol. Bu 62-savolni bundan yuqori video davomida yechganmiz. Buni qayta yechib o'tirmayman. Davom etaman. 13-savolga o'taman. 63-savol. Mana shu ifodani demak 13 ga bo'lgandagi qoldiqni toping deyapti. Xo'p, topamiz. Bu yerda hech qanday teoremalardan foydalanmayman. Shunchaki 12 ni yozib olamiz. 12 deganimiz 13 minus 1 ga teng. O'shaning 1479-darajasi. Plus 14 ni 13 plus 1 qilib olaman. O'shaning 1358-darajasi. Buni Newton binomi bo'yicha yozsak nima bo'ladi? Bu 13 ning 1479-si va hokazo davom etaveradi va oxirida minus 1 ning 1479 qoladi. Bundan oldingi barcha xatlarda 13 qatnashgan. Bu degani bundan oldingi barcha xatlar 13 ga qoldiqsiz bo'linadi degani. Plus endi mana buni yoyib olsak, bu 13 ning demak 1358-si plus va hokazo, eng oxirida plus 1 ning 1358 qoladi. Mana shu qismida barchasida 13 qatnashgan. Demak, bu qismi ham 13 ga qoldiqsiz bo'linadi. Faqat mana bu va mana bular qoldi 13 ga bo'linmagan. Bularni yig'indisi nimaga teng? 0 ga teng. Bo'ldi, ya'ni bular qisqarib ketsa, bu qismi 13 ga bo'lindi, bu qismi ham 13 ga bo'lindi. Demak, qoldiq 0 ga teng bo'ladi. 0 bizda mana A javobda. Davom etamiz. Keyingi savol. Demak, mana bu 3 ning 1 taqsim 2-si oldiga 2 bo'lib chiqadi. Bunda ham 2 chiqadi. Demak, 2 jami chiqarib yoradigan bo'lsak, logaritm 3 asosga ko'ra x minus 1 minus logaritm 3 asosga ko'ra x plus 1 bo'ladi. Katta
Mana bu 4 degan 2 ning kvadrati oldiga 2 tushadigan bo'lsa, logaritm 3/2. Mana bu ikkilarni qisqartiraman. Bu ayirish bo'lgandan keyin x minus 1 ni x plus 1 ga bo'lish kerak, ya'ni logaritm 3/x minus 1 taqsim x plus 1 katta logaritm 3/2 dan. Endi logaritmlar tashlab yuborib sistema ochamiz. Xo'p, logaritmlar tashlab yuborsak x minus 1 taqsim x plus 1 katta bo'lish kerak 2 dan. Endi aniqlanish sohalar. X minus 1 0 dan katta bo'lish kerak, x plus 1 ham 0 dan katta bo'lish kerak. Xo'p. Ikkini bu tarafga o'tirib, mahraj beradigan bo'lsam nima kelib chiqadi? X minus 1 minus 2x minus 2 bo'ladi. Mahraj x plus 1 katta 0 dan. Bu tarafda birlarni o'tirsak x katta 1 dan, x katta minus 1 dan. Mana bu bizga kerak yo'q. Sabab 1 dan katta bo'lyaptimi? Demak, u minus 1 dan ham katta. Xo'p, tepa qismi nimani beradi? Minus x minus 3 ni beradi. Mahraj x plus 1. Endi mana shu minus 3, ya'ni minus x minus 3 ni minusga bo'lsam, x plus 3 bo'ladi. Bu kichik 0 dan bo'lib qoladi. X katta 1 dan. Sistema. Xo'p, birinchi tengsizlik necha degan bo'lsam, minus 1 minus 3 plus minus plus. Biz mana shu vaqtni olishimiz kerak. Ikkinchi tengsizlikda 1 dan katta tarafini olishimiz kerak. Mana bu joyda 1 dan katta taraf. Mana. Demak, bular kesishmadi. Kesishmasa javobimiz bo'sh to'plam. Ya'ni kesishmaydigan bo'lsa yechim yo'q. Xo'sh, bizda demak yechim yo'q ekan. Javobda A javob degan. A javob emas. Nimaga? Bir ortda minus 2 degan son bor. Minus 2 ni siz bu yerga ham qo'ya olmaysiz. Kalitlarda kamchilik bor ekan. Kalitlarda nimaga kamchiliklar bor? O'shani tushuntirib ketsam, buni isbotladim, bu javob emas ekanligi. Boraliqda qaysi son bor? 0 bor. 0 ni bu joyga qo'ya olmaysiz. Bo'l. Mana shu joyga qo'ya olmasangiz bo'ldi. Demak 0 yechim emas. Boraliqdachi? Boraliqda 1 bor. 1 ni mana bu joyga qo'ya olmaysiz. Boraliqdachi? Boraliqda 0 bor. 0 ni boya aytdim, mana bu joyga qo'ya olmaysiz. Demak, buning kalitlarining barchasi xato. Javob bo'sh to'plam. Xo'sh, davom etamiz. Keyingi 65-savolga o'tamiz. Mana 65-savol. Korxona 300 ming so'm dan mahsulotni sotib oldi, 20% yaroqsiz chiqdi. Yaroqsiz mahsulot 10% zararga sotdi. Hamma mahsulotdan 20% foyda ko'rdi. Qolgan mahsulotni qanchadan sotgan deyapti. Xo'sh, demak, bu joyda korxona 300 ming so'mga demak mahsulot sotib oldi. Demak 300 ming so'm. 300 ming so'm. Endi uni 20% yaroqsiz chiqdi. 20% yaroqsiz. Demak yaroqsiz foizini topamiz. Ya'ni yaroqsizi bu 0,2 bo'ladi. 0,2 ga ko'paytiramiz. Demak 10% zararga sotdi deyapti. Xo'p. 20% yaroqsiz bo'ldi. Demak buni 0,2 ga ko'paytiramiz. Endi 10% zararga sotgan bo'lsa, u o'zi olgan narxda ham sota olmaydi. Demak, jami pulini deylik 100% desak, 10% zararga sotgan bo'lsa, demak 90% qoladi. Uni 90% degan, ya'ni bu 0,9 degani. Mana shunga ko'paytirsak bo'ldi. Bu bizda 306 mingga teng bo'lar ekan. Mana 306 ming. Bizda javob A. Davom etamiz. 26-savolga o'tamiz. Xo'sh, ikki kishi soat 9 va 10 oralig'ida ko'rishga kelishgan. Birinchisi kelgani 15 daqiqa kutadi va kelmasa ketadi. Ularni ko'rishish ehtimolini toping deyapti. Xo'sh, buning uchun bizlarga x, y o'qlari kerak bo'ladi. X, y o'qlari. Demak, bu x, bu y. Mana shu yerda to'rt-to'rtburchak yasab olaman. Nima uchun to'rt-to'rtburchak? Qarang. Demak, ular 9 va 10 oralig'ida 60 daqiqa bor. Demak, bu 60 ga 60 kvadrat degani. Mana shu oraliqda ular demak ko'risha oladi.
Endi 15 daqiqa kutadi va kelmasa ketadi deyapti. Demak, u delik mana bu 15 daqiqa kutdi mana shu joyda, mana shu joygacha 15 daqiqa kutdi, kelmasa ketdi. Bu ham 15 daqiqa kutdi, kelmasa ketdi. Mana shu joy 15. Demak, bularni mana bunday tutashtirib olamiz, mana bunday qilib. Bularning ko'rishish ehtimolligini topish uchun biz mana shu yuzani topishimiz kerak, mana shu yuzani. Xo'p, bu yuzani topsak bo'ldi. Xo'sh, buni o'chirib turamiz. Bularni ham tushunarli bo'lsa 60, bu yer ham 60. Mana shu yuza ularning ko'rishish ehtimolligini beradi bizga. Xo'p, bu joy 45, bu joy ham 45. Mana bu joy 45, bu joy ham 45 qoladi. Demak, S, ya'ni P ehtimollik deylik. Ehtimolligimiz demak, jami bu kvadrat yuzasi 60 ko'paytirib 60 ga teng. Endi bu yuza 45 ko'paytirib 45 taqsim 2. Bu yuza ham 45 ko'paytirib 45 taqsim 2. Ikkalasini qo'shib yuradigan bo'lsam 45 ko'paytirib 45 ga teng bo'ladi. Ya'ni 60 ko'paytirib 60 dan ayiramiz 45 ko'paytirib 45 ni. Xo'p. Demak, buni hisoblaydigan bo'lsam, buni 4 ko'paytirib 15, 4 ko'paytirib 15 deydigan bo'lsam, bu 16 ko'paytirib 15 ning kvadrati bo'ladi. Minus mana buni 3 ko'paytirib 15, 3 ko'paytirib 15 desam, bu 9 ko'paytirib 15 ning kvadrati bo'ladi. Mahrajda bu ham 16 ko'paytirib 15 ning kvadrati. 15 ning kvadratlarini qisqartirib yuborsam, demak 7 taqsim 16 kelib chiqar ekan. Demak, bizda ularning ko'rish ehtimoli 7 taqsim 16 ga teng ekan. 7 taqsim 16 bizda mana bu javobda. Davom etamiz. Keyingi 17-savolimiz. Rasmdagi daraxtga chiqish uchun demak, ishlatilgan narvon sirpanib ketmasligi uchun daraxtdan 2 metr masofada demak 16 metr uzunlikdagi yog'och blokdan foydalanilgan. Xo'p, shunga ko'ra narvonning uzunligi eng kamida necha metrga teng bo'lishi kerak? Narvonning uzunligi eng kamida deyapti. Eng kamida necha metrga teng bo'lishi kerak? Bu joydan qaranglar. Narvon uzunligi eng kamida deyapti. Demak, biz narvon uzunligidan hosila olsak, mana shu uzunlikdan hosil olsak, 0 ga teng bo'lishi kerak degani. Xo'p, narvon uzunligini qanday topamiz? Buni topish uchun mana shu joyni tutashtirib olay. Mana shu joy, mana bunday qilib olaman. Mana yuqori qismiga ham. Xo'p, endi buni aniq qilsak, mana bu yergacha kelgan 2 metr, aniqroq, mana bu yergacha tushganda bu, mana shunday. Mana bu yer 2 mana. Bu yer 2. Bu yer 2. Xo'p, mana bu joy x. Mana shu joyimiz x ga teng ekan. Bu joy 16 ekan. Xo'sh, endi mana bu narvon uzunligi deb bo'ladigan bo'lsam, mana shu jami bu yerni ham tutashtiraman. Xo'sh, mana shu qismini biror y qilib olay. Mana bu qismi ildizosda x kvadrat plus 2 ga teng. Mana shu qismi. Bu qismi ildizosda y kvadrat plus 256 ga teng. Demak, ikkalasini yig'indisi ildizosida x kvadrat plus 2 ga ildizosda y kvadrat plus 256. Mana shuni qo'shib, o'shandan hosil olsak, bu 0 ga teng bo'lishi kerak. Endi bizni qiladigan ishimiz x va y ni o'zaro bog'lash. Xo'p, uni qanday bog'laymiz? Mana shu joyni bir alfa desak, bu joy ham alfa. Demak, yuqoridagi to'g'ri burchak, uchburchak bilan pastdagi to'g'ri burchakli uchburchak mana bu yerlar to'g'ri mana. Bular o'xshash. Ya'ni x ning bu tarafdan yo'sak, x ning 2 ga nisbati 16 ning y ga nisbati mana shu tenglik o'rinli bo'lishi kerak. Xo'sh, bu joydan x ni topsakmi, y nima? Xo'p, y topaylik. Y topsak, bu 32 taqsim x ga teng bo'lar ekan. Mana bu y o'rniga qo'yamiz va hosil olamiz. Demak, ildizosida x kvadrat plus 2 plus bu joyda. Xo'p, mana shu 32 ni
16 ko'paytiruv 2 deb bo'ladigan bo'lsam, taqsim x o'shaning kvadrati plus mana bu 16 ning kvadrati qilay. Bundan olingan hosili 0 ga teng bo'lishi kerak. Qaranglar, mana shu kvadratga oshirgan paytimiz 16 ning kvadrati, 16 ning kvadrati, jami 16 ni chiqarib yuboraman va hosil olaman. Bundan hosila 1 taqsim 2 x kvadrat plus 2 ning minus 1 taqsim 2-chisi ko'paytiruv 2 x ga teng bo'ladi. Bundan plus 16 chiqdi va 4 taqsim x kvadrat qoldi. Bu joyda 1 qoldi. Demak, 1 taqsim 2 4 taqsim x kvadrat plus 1 ning minus 1 taqsim 2-chisi ko'paytiruv endi 4 taqsim x kvadratdan hosila. Bu demak 4 ko'paytiruv minus 3 taqsim x ning 4-chisi bo'ladi. Mana shunday bo'ladi. Sababi 4 ko'paytiruv x ning minus 2-chisi. Mana shu yerda to'g'ri o'qib qo'ydik. 4 ko'paytiruv x ning minus 2-chisi desak, demak minus 2 oldiga tushsa minus 8 bo'ladi. X ning minus 3-chisi mana shunga teng bo'ladi mana. Xo'p, bu joyda demak minus 8 taqsim x ning kubi kelar ekan. Mana shu 0 ga teng bo'lishi kerak. Xo'p, ana endi mana bularni quyidagicha 2 va mana buni qisqartirsam x taqsim ildiz ostida x kvadrat plus 2 qolar ekan. Xo'sh, mana bular qisqarsa plus bunga ham mahraj berib yorsam x, bu yer minusga aylanar ekan. X kvadratdan mahraj bersam, xo'sh, va tepada mana bu 8 taqsim x kub qoladi. Bu esa demak mana bu joydan mana bundan mahraj berib yuborgan paytim x tepaga chiqar ekan. Ildiz ostidan. Xo'sh, bu joyda ustozlar mana bu joyda bu yer 2, mana bu yer 4 bo'lardi. Sababi Pifagordan mana shu yer 4 ekan, buni xato qo'yibmiz. 4, mana bu joy ham 4, mana bu joy ham 4. Mana shu yerda xato qo'yibmiz. Mana bu joy ham 4 ga teng. Xo'p, ana endi mana shuni boshdan hosil olsam, bu mana shunga teng bo'ldi. Bundan hosila, ya'ni mana bundan hosil olishim kerak. Undan 16 chiqdi. 1 taqsim 2 oldiga tushdi va bu 4 taqsim x kvadrat qoladi bu joyda. 4 taqsim x kvadrat plus 1 qoladi. O'shaning minus 1 taqsim 2-chisi. Endi 4 taqsim x kvadrat plus 1 dan hosil olishim kerak. Bu nimaga teng bo'ladi? Bu minus 8 taqsim x ning kubiga teng bo'ladi. Mana shunday bo'ladi. Xo'p, endi mana shu 0 ga teng. Bu yerdan x taqsim ildiz osti x kvadrat plus 4. Bu yer minusga aylandi. Mana bu ikkalasi. Xo'p. Nima bo'ladi? Bu ikkalasidan 8 qoladi. 8 ni mana bu 8 ga ko'paytirsak minus 64 bo'ladi. Taqsim x ning kubi. Bu joyda 1 taqsim ildiz osti 4 taqsim x kvadrat plus 1 bo'ladi. Mana shunday bo'lar ekan. Teng 0 ga. Endigi masalada mana bunda x kvadratdan mahraj bersak x tepaga chiqar ekan, ya'ni x taqsim ildiz osti x kvadrat plus 4 teng qilaman. Mana bu barchasini bu tarafga o'tkazsam 64x bo'ladi. X ning kubi ildiz osti bu 4 plus x ning kvadrati bo'ladi. Xo'sh, mana bularni qisqartiramiz. X larni ham qisqartiramiz. Bu joyda x kub qoladi. Demak, x kub teng bo'lib qoladi 64 ga. Bu yerdan x teng bo'ladigan 4 ga. Demak, x imiz 4 ga teng ekan. X 4 ga teng bo'ladigan bo'lsa, jami kesma nima bo'ladi? Mana bu joy demak ildiz osti 20 bo'ladi. Sababi 16 ga 4 ni qo'shdik. Plus mana bu joy ildiz ostida 250 oldiga 16 ni qo'shsak 272 bo'lar ekan. 272. Mana shuni hisoblashimiz kerak endi. Hop, teng. Mana bu bizda 2 ildiz osti 5 ga teng bo'ladi. Hop, mana buchi. Uzr, bu joyda to'g'ridan to'g'ri y ga qo'yib yuboramiz. Dastlab y topsak, bu 8 bo'ladi. Demak, mana bu 64 ni qo'shish kerak bunga. 64.
Demak, bu 320 ga teng. 320. Plus bu joyda bo'lar ekan, demak, 16 ga bo'lib yuborsam, undan 4 chiqadi, keyin ildizosti 20 qoladi, undan 2 chiqadi. Ya'ni 64 ga bo'lsak bo'lar ekan. 8 ildizosti 5 ga teng bo'lar ekan. Jami 10 ildizosti 5 bo'lar ekan javobimiz. 10 ildizostida 5 bizda mana D javobda. Xo'p, davom etamiz. Keyingi savolimiz. Xo'sh, har birini radiusi 3 desimetr bo'lgan 3 ta shar silindrga quyidagicha chizilgan. Silindr hajmini toping deyapti. Demak, har birini radiusi 3 ga teng bo'lgan 3 ta shar silindrga quyidagicha chizilgan. Silindr hajmini topishimiz kerak. Silindr hajmini topish uchun bizga balandlik va asosining demak radiusi kerak bo'ladi. Xo'sh, demak, bu joyda mana bu shar markazlari deb oladigan bo'lsam, menga hajm topish uchun S asos yuzasini balandlikka ko'paytirishim kerak. Xo'p, balandlik nima bo'ladi? Qaranglar, mana shu joy kesishgan nuqtasi bo'lsa, demak, bu joy tepasiga tegib turibdi. Mana shu qismi balandlik bo'ladi. Mana shu yergacha. Mana shu yergacha tutashtirsak balandlik. H. Demak, mana bu qismi, mana shu qismi bu radiusga teng. Ya'ni kichik sharning radiusiga. Mana bu qismicha bu jami 2 ta radiusga. Demak, bizga mana shu kichik kesma kerak bo'lar ekan balandlik topishimiz uchun. Buni bunday qilsak, uchburchak yasab olsam, mana shu joydan, ya'ni markazdan tutashtirib, demak, mana bu joy ham radius bo'ldi. Bizga mana shu x qismi kerak bo'lar ekan. Xo'p, bu 3 ta bir xil bo'lgandan keyin bu muntazam bo'lib qoladi. Mana bu qismi radius, mana bu qismi 30 gradusga teng bo'ladi. Shu joyda x topsak bo'lar ekan. Xo'p, qarshi katetning yopishgan katetga nisbat tangens 30 gradusda, demak kichik r ning x ga nisbati. Tangens 30 da 1 taqsim ildizostida 3 teng r taqsim x. Bu joydan x teng bo'lar ekan ildizostida 3 r ga. Demak, balandlik topsak bo'lar ekan. H balandligimiz pastida bitta r, yuqorida bitta r, demak 2 ta r ga, ya'ni 2 ta kichik r ga qo'shishimiz kerak x ni. Sabab mana bu qismi x deb oldik. Demak, bu 2 ta r plus ildizostida 3 r ga teng bo'lar ekan. Balandlik. Endi bizga nima kerak? Endi bizga asosining radiusi kerak. Mana shu joy kerak, mana bu joy. Katta radius kerak. Xo'p, katta radiusni topamiz endi. Katta radius mana bu yerda tutashsak mana ko'rinyapti. Bu yer ham radius. Demak, katta r deganimiz 2 ta kichik r ga teng ekan mana. Katta radiusimiz. Bo'l, demak, to'g'ridan to'g'ri hajm topamiz. Hajm, demak, pi katta r kvadratini h ga ko'paytirish kerak. Demak, pi katta rimiz 2 ta kichik r ga teng. Demak, bu 4 kichik r ning kvadrati. H deganimiz 2 ta kichik r plus ildizostida 3 r ga teng. Bulardan, demak, pi ko'paytiruv 4 ko'paytiruv bundan radius chiqarib yuborsam, radiusning kubi keladi. 2 plus ildizostida 3 qoladi bu joyda. Endi bizda radius 3 desimetr deyapti. Xo'p, 3 ning kubi 27, 4 ga ko'paytirsam, demak 108 pi bo'lar ekan. 2 plus ildizostida 3. Mana, demak bizda silindr hajmi topdik. 108 pi 2 plus ildizostida 3 ga teng ekan. Xo'p, davom etamiz. 69-savol. 5 ta usta 20 kunda, 5 ta shogird 30 kunda tugatsa, 2 ta usta 2 ta shogird necha kunda tugatadi deyapti. Xo'sh, qarang. 5 ta usta. Ustaning quvvati n1 bo'lsin, n1. Bu a taqsim t ga teng bo'lsin. A taqsim t1 deylik. Shogirdning quvvati n2 teng a taqsim t2. Endi bizda 5 ta usta deyapti. Demak, 5 ta usta ishlagan, ular a taqsim t1 quvvatga ega. A ishni 20 kunda bajarishdi. Alar qisqarib ketadigan bo'lsa,
T1 ni topadigan bo'lsak, bu 100 ga teng bo'ladi. Ya'ni bitta o'zi 100 kunda degani. Endi 5 ta shogird 30 kunda deyapti. Demak, 5 ta shogird T2 deb olamiz. A ishni 30 kunda bajargan. 30 kunda. A'lar qisqarib ketadi. Bu joydan T2 ni topadigan bo'lsak, 150 ga teng bo'ladi. 150. Endi bizda aytyapti, 2 ta usta, 2 ta shogird. Demak, 2 ta usta, ustamiz A taqsim T1, 2 ta shogird, bu esa 2 ta A taqsim T2. Mana shu ishni necha kunda? Biror T vaqtda bajarsin. Bizdan mana shu T ni so'rayapti. Barchasidan A'larni qisqartirib yuboradigan bo'lsam, 2 ni ham chiqarib yuboraman. Demak, 1 taqsim 100 plus 1 taqsim 150 teng 1 taqsim T ga. Bularga maxraj beradigan bo'lsam, bunga 3 dan beramiz, bunga 2 dan. Demak, 5 taqsim 2 ko'paytiruv 5 taqsim 300 keladi. Teng 1 taqsim T. Bu ikkalasi 100. 100 debmiz, uzr 10. 10 va buni qisqartirsam bu yerda 30 qoladi. Demak, T'miz 30 ga teng bo'lar ekan. Demak, ular 2 ta usta, 2 ta shogird 30 kunda bajarar ekan. 30 kun bizda mana A javobda. Davom etamiz. 70-savol. ABCD to'g'ri burchak trapeziyaning balandligi 6 ga. ABCD. ABCD. Xo'sh. To'g'ri burchak trapeziya balandlik 6. Demak, mana shu joy 6. Bu yer to'g'ri burchak, bu yer ham to'g'ri burchak mana. Trapeziya yon tomoni va katta asoslari teng. Trapeziyaning yon tomoni va katta asoslari. Demak, bu yer bilan bu yer teng. Kichik asosning qanday qiymatda trapeziya eng kichik yuzaga ega bo'ladi deyapti. Demak, bu joy A, bu joy ham A. Kichik asosni B deb oladigan bo'lsam, kichik asosning qanday qiymatda yuza eng kichik bo'ladi deyapti. Demak, yuzadan olingan hosillar 0 ga teng bo'lishi kerak. Xo'p. Demak, o'zi yuzamiz nimaga teng? Yuzamiz A ga B ni qo'shib 2 ga bo'lib 6 ga ko'paytirishimiz kerak. Bular qisqarib ketadigan bo'lsa, demak 3A plus B ga teng bo'ladi. Yuzamiz mana shunday. Ana endi bu joyni ham tushirib yuborsam, bu joy ham 6 ga teng bo'ladi. Mana bu qismi A minus B ga teng bo'ladi. Xo'p, Pifagor teoremasini yozib yuboradigan bo'lsam, 6 ning kvadratiga A minus B ning kvadratini qo'shsam, bu A kvadratga teng bo'lishi kerak. Bu joydan, demak, soddalashtirsam 36 plus A kvadrat minus 2 ta AB plus B ning kvadrati teng A kvadratga. A kvadratlar qisqaradi. Bu joyda A ni topamiz. 2 ta A ni bu tarafga o'tirsam 36 plus B ning kvadrati teng 2 ta AB ga. Bu joyda A teng bo'ladi 36 plus B kvadrat taqsim 2 ta B ga. Mana bu joyda A ni o'rniga qo'yaman. Demak, 3 A ni o'rniga 36 plus B ning kvadrat taqsim 2 ta B plus B. Mana shundan olingan hosillar 0 ga teng bo'lishi kerak. Mana shu yerdan B ni topsak bo'ldi. Xo'sh, bularni 3 keragi yo'q. Alohida bo'lib oladigan bo'lsam 18 taqsim B bo'ladi plus B taqsim 2 bo'ladi plus B. Mana alohida bo'lib oldim. Mana shundan hosillar 0 ga teng bo'lishi kerak. 18 B dan hosila 18 taqsim B kvadrat minusdan. Xo'p, plus bu joyda 1 taqsim 2 qoladi, bu joyda 1 qoladi. Ya'ni bu 3 taqsim 2. 3 taqsim 2 teng 0 ga. Mana buni bu tarafga o'tirsam 18 taqsim B ning kvadrati 18 taqsim B ning kvadrati 3 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Bular qisqarsa bu joyda 6 qoladi. Buni bu tarafga ko'paytsam B ning kvadrati 12 ga teng va B teng bo'ladi ekan 2 ildiz ostida 3 ga. Demak, kichik asosimiz 2 ildiz ostida 3 ga teng bo'lishi kerak ekan va bu bizda mana A javobda. Xo'p, shuning bilan 70-misolgacha bo'lgan tahlillarni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Barchaga rahmat. Keyingi video yechimlarimizda ko'rishguncha.